Ayniqsa yoshlarimiz o'zlarini farovon kelajaklari uchun ko'proq izlanishlari lozim. Bugun oramizda ana shunday yoshlarimiz bor. Ulardan biri Xorazmda istiqomat qiladi. Shahzod Sobirov. Shahzod yosh bo'lishiga qaramasdan juda tirishqoq, serg'ayrat, shijoatli yoshlarimizdan. U hozirgi kunda Xorazm Davlat universitetining birinchi bosqich talabasi. Shu bilan birga Xorazmda, ya'ni viloyatda birinchi innovatsion texnologiyalar ta'lim markazini tashkil qilgan yoshlardan hisoblanadi. Hozir Shahzod bilan telefon orqali bog'lanib ko'ramiz. Qani? Unga savollarimiz juda ko'p beriladigan. Xo'sh. O'qishda bo'lmasa. Demak, suhbatlashib ko'ramiz. Budok ketdi. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu Shahzodmi? Ha, Shahzodmi? O'sha mashhur Shahzod. Qalaysiz, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Biz sizni Omon-omon dasturdan bezovta qilyapmiz. Ismim Anvar Azimov, yonimda Go'zalxon Ermatova, xuddi o'zlari. Shahzod, yaxshimisiz? Bizning assalomu alaykum. Savollarimiz bor sizga. Bilasizmi, yoshlik bu serg'ayrat davr deyishadi va aynan siz bu davrdan qanchalik samarali foydalanyapman deb o'ylaysiz? O'zgarish qiyin, haqiqatan 21-chi asr bu ma'lumotlar siri, har bir ma'lumotdan foydalanib, har bir bo'layotgan yangilikni qabul qilib, uni tahlil qilib, keyin uni amaliyotga qo'llash, bu hammasi o'zgarish qiyin, biroq vaqtlar o'zimiz komanda bilan o'tirib, do'stlar bilan o'tirib qolamiz. Qani edi, bir kunda 24 soat emas, bir 48 soat vaqt bo'lsa ko'p, hamma ishlarimizga ulgura olsak deb. Yashang. Qoyil, qoyil. Mana shunday serg'ayrat bo'ling doimo. Shahzod, bilasizmi, o'ychi o'yini o'ylaguncha tavakkalchi ishini bitiradi degan gap bor. Sizningcha, tavakkal qilgan yaxshimi yoki uzoqni ko'zlab ish tutganmi? Menimcha, uzoqni ko'zlagan holatda tavakkal qilgan yaxshi deb o'ylayman. Bilimli inson hech qachon tavakkal qilmaydi. Ya'ni bilgan inson tavakkal qilmaydi. Ko'proq bilish uchun harakat qiling va o'shanda tavakkalsiz ish boshlaysiz deb o'rgatishgan. Yashang, dono bo'lib ketibsiz, faylasuf Shahzod, ko'rsa emasin. Shahzod, mana siz biz aytganimizdek, Xorazmda ilk bor innovatsion markazni tashkil qilgansiz. Aytingchi, aynan mana shu markazda yoshlar nima bilan band? Xo'p, hozir haqiqatan ham biz Xorazmda o'zimiz bilmagan holatda juda katta ishlarni boshlab qo'ydik. Bundan xursandmiz. Hozir shunda bizga o'qib markazimiz 4 yo'nalish bo'yicha yoshlarga bilim beryapti. Bu arxitektura, dizayn, video montaj kurslarimiz bor va web dasturlash va Android dasturlash kurslari orqali biz yoshlarga innovatsion texnologiyalar sohasida mana shu bilimlarni o'zlashtirish va kelgusida mana shu bilimlar orqali daromad topish va rivojlanish bo'yicha bilimlarni beryapti. Yashang. Shahzod, mana siz Xorazmda istiqomat qilasiz, tengdoshlar bilan ko'p suhbatlashasiz, yoshlarning fikrini bilasiz. Ular ko'proq, o'sha xorazmlik yoshlar nimalarga ko'proq qiziqishyapti va viloyatda ularga qanchalik sharoit yaratilgan, qanday imkoniyatlar berilyapti? Xorazmda emas, menimcha butun O'zbekistonda sharoit bir xil, juda ham yaxshi, juda ham a'lo darajada bo'laman. Faqat mana bu yoshlarimiz o'zi nima xohlayotganligini bilish kerak deb o'ylayman. Men juda ham ko'plab yoshlar mana oldimga kelishadi, mana bu o'quv markaz yo'nalishida ham ochmoqchiman, tashkil qilmoqchiman deyishadi. Yoki bo'lmasam o'quv kurslarimizga kelib turib ham qaysi yo'nalish yaxshi deb tanlolmay qolishadi. Ya'ni o'quvchilarimizga ko'proq biror bir ishni, biznesnimi yoki bo'lmasam qanday qilib programma o'rganishni tushuntirishamiz, balki nima uchun o'sha narsa bilishni o'rgatishimiz kerak deb o'ylayman. Yo'l-yo'riq ko'rsatish kerakda. Yo'l-yo'riq ko'rsatish kerak. Shahzod, sizga katta rahmat javoblar uchun. Sizni hozir ko'rmayotgan bo'lsam ham, lekin ko'zingiz shunday yonib turganini his qilib turibman. Sizni mana shu tilaklar, fikrlaringiz orqali sizni ishlaringizda omad, o'qishlarni 5 baholar bilan yakunlab, o'zingizni egallagan sohangizni bir yaxshi mutaxassis bo'lib yetishing deymiz. Katta rahmat, Shahzod. Sizlarga ham rahmat. Omon-omon ko'rsatuvga alohida tashakkurim bildiraman. Kelgusi ishlaringizda omad tilayman, aka. Xorazmliklarga mehrli, sog'inchli salomlarimizni yetkazib qo'yasiz.